Assalomu alaykum, kanalimiz muxlislari. Mana bu ko'rinishdagi firmamiz заказ bo'yicha tayinlab o'rnatib beryapmiz. Firmamiz uzunligi 770, bir tomoni 0, bir tomoni esa 130 bo'ladi. 4ga 4 mahsulotdan foydalanib to'qib berdik. 1 metrini 130 ming so'mdan to'qib beryapmiz. Tagida xorimizni ko'rishlaringiz mumkin. Oraliq masofasi 12 metr, X shaklda to'qib berganmiz. Bu xorimiz 1 metrini esa 210 ming so'mdan to'qib beryapmiz. Без ustun turadi. Reykasiga mana bu ko'rinishdagi kapalaklarimiz bor. Bo'yi 230 bo'ladi. Bir donasini 28 ming so'm beryapmiz. Ustunligiga esa o'sha konteyner mahsulot o'zidan chiqadi. 10 ga 15, bo'yi 230 bo'ladi. Ikkitasini ulasak 460, bemalol ko'tarib turaveradi. Qiziqqanlar bemalol telefon qilib aloqa chiqaverasizlar. Qiziqqanlar uchun pastda telefon raqam qoldiramiz. Manzilimiz Farg'ona viloyati Buvayda tumani Dehqonobod mahallasidamiz. Kanalimizni yo'qotib qo'ymas uchun layk va подписка bosib qo'yishni unutmaysizlar. Hammaga rahmat.